Endi to'liqroq ma'lumotni Bahramjon akamni o'zlaridan olib o'tamiz. Assalomu alaykum Ravshanbek aka, charchamang. Xush kelibsizlar. Kunga yangiliklar, Albatta. assortimentlar, sifatli narxni chiqaryapmiz. Kelmoqchi bo'lganlarga adresni ham aytib o'tsak. Adresimiz Namangan viloyat To'raqo'rg'on tumani Shahand Olchin qishlog'ida bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, Donaga ham Optimga ham beraveramiz. Albatta. Shunday o'zimizni ishxona. Sifatlariga ham garantiya beraveramiz. Xudo xolasa shunday. Qaysidan boshlaymiz aka? Bir boshdan boshlaymiz. Xo'p, so'rilardan boshlasak, mana mavsumiy ham kelyapti, yoz oylarimiz. Eng arzonidan boshlaylik. Mana 4 kishilik so'rimiz. Kimgadir kerak albatta. Xo'p, 1.40 ga 2.10 razmeri. Bu yilgi narx-navosi 1 million 100 ming so'mdan chiqib turadi. Qo'limizda faqat soni cheklangan. Shu o'tgan yilgi narxda bilsa 950 dan qo'yib beraveraman bu yil. Ha, 950 ming so'm. Qilib beramiz, xudo xolasa. Xon taxtasi 200 ming so'm alohida. Qo'shilib qoladi. Xon taxta ham ma'qul bo'lgan ekan. Shunday. Hali yupqa narsa emas. Yo'q, xizmat qilib beraveradi, xudo xolasa. Eng asosiysi buni choyxonalarga, Shunaqa, ha. bo'ladi, birata joylarga olishda bo'ladi, oshxonalarga. 950 ming so'mning ichida vodiy bo'ylab shu yetkazib berilaveradi. Faqat misol srochniga emas, misol 2 kun 3 kun kutaveraman deganga, xudo xolasa yetkazib beriladi. Ikkitami, bittami, uchtami, shunday, ha. Misol boshqa viloyatlardan kuzatib turishgan bo'lsa 300 ming qo'shiladi yetkazib berishimizga. Shunaqa. Shunday. Endi bunisiga kelsak, 210 ga 270 razmerimiz. Hop, sasna material bo'ladi. Bunisi ham sasna bo'ladi. To'liq sasna materialdan bo'lgan. Hop, narx-navolari 2,5 million so'mgacha bo'lib turadi. Buni ham 2 million 200 qilib beramiz, xon taxtasi. Atrofda 3,5 milliongacha sotishyapti hozir. Shunday. Shunaqa. Nimaga arzon deb ko'pchilik o'ylanishi mumkin? Sifati zo'r. Endi arzonlik sabab o'zlarida Xudo xolasa. materiallar katta ob'yemlarda tushirib qo'yilgan, ishchilar ham o'zimizda aka-ukalar, to'g'rimi? Oilaviy holatda Albatta, shunday. Shunaqa, xudo xolasa. Navbatdagichi endi Bunimiz endi 2,5 ga 3 razmerda bo'ladi. 240 ga 290 to'liq metrga chiqishi dolanali fason. Chuqur soyoz gulligi bo'ladi. Hop, so'rilar qaysi biri yoqsa, shuni screenshot qilib tashlasa, to'liqroq ma'lumot ham yana ham beraveraman. Hop, narx-navosiga keladigan bo'lsak, 3 million 800 ming so'm qilib bera olamiz. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz albatta. Qolgan viloyatlarga bularga 500 ming so'mdan qo'shiladi. asosiy razmeriga, kelgan materiallar qani yupqaligiga qarab narxlar o'zgarib boraveradi. O'zgarib boraveradi albatta. Shunga e'tibor berasa, bu yerda buni qalinligi bor, buni o'sha oysimonligi bor, naqshlari bor, shunga qarab. Shunaqa, ha. Shunday albatta, xudo xolasa. Xo'p, bularda ko'pi yig'iladi. Hammasi ham yig'iladi. Ha, shunday. Mavsumga qarab foydalansa bo'ladi, keyin dastlabki udobniy voha tomonga. Shunaqa, ha. Endi bunimiz shu 2,5 ga 3 razmer dilali fason deydi. Mana yopiqligini hisobiga chuqur soyoz gulligi. Hop, 4 ta oyog'i yong'oq bo'ladi, qolgan yeri sasna material. Hop, narx-navolarini bulardagi 4 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Ha, oyog'ida baloni ham birga ketyapti shunda. Shunaqa plonesiz. Yo'q, 4 million 200 ming so'mning ichida. Pollarni ham zichiligini, Xudo xolasa yaxshi. Chiroyli holatda. Hop, lagalar deganlarga, lagalari ham mana baquvvat holatda qalindan qo'yib qo'yilgan. Bu tayda qolib ketadi-yu deganlarga, yo'q. Shunday. O'rinda pishiq qilib berilgan ekan. Xon taxta kerak deganlarga bu xon taxtamiz 400 ming so'm. Narigisini ko'rsatib qo'ying, aytib ketibmiz 200 ming so'm alohida. Ha, u 200 ming so'm, bu 400 ming so'm. Naqshida shu, ha. Xizmati bir. Adashmasam bu ham laklangan. Ha, shunday. Har tarafda ishlatish kerak. Albatta, xudo xolasa. Navbatdagichi endi Bunimiz endi tozalab gulli 2,5 ga 3 razmer. Hop, 4 million 800 ming so'm chiqadi bular. Shunday. 800 ming deb shunaqa buyuk olasizlar, maza qilib foydalanasizlar. Bu qo'l mehnati bo'ladi, eng asosiysi juda ham chiroyli holatda foydalangan. Pollarni ham baquvvat qilib ishlangan aka. Ha, xudo xolasa 5 ta lagalik bo'ladi. Polini qalinligi 2 santimetrlik. Keyin g'ijillamni aytib olmayman. Yo'q, xudo xolasa. Endi g'ijillamasligiga nima desa bo'ladi? Ustonovkasi yaxshi bo'lsa, bir umr xizmat qilib turaveradi bu narsalar. Ha, shunaqa. Keyin aka juda ko'pchilik boshqa joylarda biz so'ri oldik, qanaqa ko'p chiqyapti, yo'qsa qurtlab ketyapti deganlarga qanaqa yechim bor? O'zi qanaqa material tayyorlanadi sizlar sexlaringda? Asosan oyog'i yong'oq bo'ladi, qolgan yeri sasna bo'ladi. Endi xudo xolasa unaqa narsa bo'lgan yo'q bizning mahsulotlarda, xudo xolasa. Bundan keyin Ha, xudo xolasa shunday endi. Misol. Metal kimdirlarni qaynatib, o'shanga qarab ketilaveradi. Shunaqa, ha, shunday. Hop, bu yangiligimiz qanaqa chiqqan aka? Bu so'rimiz Toy nomli so'rimiz, shu internetlarga ham qo'yganmiz, o'zi rosa sotib ham turibmiz. Qo'l ish bu.
Mana oqartirilgan joylarini ko'rsatsangiz, hop qo'lda o'yib chiqilgan rushnoy ish. Qo'l mehri. Ha, razmeri 2,5 ga 3. Pollari ham kalitli bo'ladi. Misol o'ziga yarasha. Hop, narx-navosi 15 million so'm bo'lib turibdi bularimiz narxi. Endi kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Nimasi 15 milliongacha qimmat? Qaranglar bitta narsaga. Buni qalinligi, akamiz aytganlarda qo'l mehnati buni. Oqartirilgan yerlari qo'lda chiqqan, ha, shunday. Keyin betlari ham adashmasam zinaga ishlatiladigan rasm. Ha, shunaqa, ha. Baquvvat, ha. Katta narsa bu. Ikkita qo'yilgan oldiga. Ikkita qo'yilgan. Orqa tomonlari ham o'zi anchagina baquvvat bo'lgan. Shunaqa, ha. G'ildiragi ham bu ham. G'ildiragi bor. Bemalol opa-singillarni foydalansa bo'ladi. Shunaqa. Buni xon taxtasi 800 ming so'm alohida. Ha, ozmoz yo'lini qilamiz, olmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqishaveradi, xudo Bu ham xolasa. o'zining ishqibozi bor. Ha, shunday. Nechta odam sig'adi bunga? 10 ta 12 ta odam sig'averadi. 12 ta odam sig'averadi. Shunday. Endi betkaligi chiqqani zinachi ham qilib beringlar deganlarga Qilib berilaveradi. Qilib berilaveradimi ekan? Qilib berilaveradi, xudo xolasa, shunday. Zakasiga qarab ketaveradi. Rangi ham ajoyib chiroyli. Misol hamma uyda remontiga tushadigan. Endi bestseller deganlarga ham kelishgan oldida so'rlarimizni qilib beraveramiz. Qilib berilaveradi, xudo xolasa. Ha, u rangida muammo yo'q, xudo xolasa. Endi eng oldi ranglarda qilinayotgan. Bu shuni boshqa nimasi, misol uchun, ha. Upakovkada, falgalanadi, boshqa qilinadi. Buni xudo xolasa olib borib o'zimiz o'rnatib beramiz. Shunday. Xo'p, aytganimizda qalaklangan aka. Shunaqa. Necha yillar bir laklab turish tavsiya qilasiz kelinga? Yo, endi holatiga qarab, turadigan joyiga bog'liq misol. Yopiq joyda tursa turaveradi shundoq ham, ha. Garajda, boshqada tursa. Ha, besda, shunday. Bunimiz bor endi, misol, bu ham o'sha korona fasonimiz, razmeri 2,5 ga 3 bo'ladi buni. Chuqur soyoz gulligidan bu. Buni narxi mana shu turish kompleks 8,5 million so'm qilib beramiz. Shu turishi. Ha, shunday. Ha, xona bilan. Shunday. Musofirda turgan aka-ukalarimiz hayit bayram yaqinlashyapti. Uydagilarga sovg'a qilmoqchi bo'lsa, konfetga to'lov qilsa, ular nomidan avval o'rnatib beraveramiz. Ha, borib o'rnatib beramiz. Bor, nalichi bor, aloqaga chiqishaveradi. Bizda yozin, qishin so'rib bo'ladi, doim qo'limda bo'ladi. Sexda to'xtalmaydi. Mana tepada ham, pastda ham. Shunaqa. Kuchaytirish. Xo'p, bu tomondagina. Bu endi o'sha, yo'q, bu 2,5 go'ch atirgul fasonimiz bu. Shunday, 2,5 go'ch atirgul fason dilali, xudo xolasa. Buni ham balkasi 5 talik bo'ladi. Qo'llari ham chiroyli chiqdi. Shunaqa. Buni narxi 6,5 million so'm chiqib turibdi. 6,5 million so'm. Pulga yarasha akamizni 6,5 million bo'lsa, atroflarda 8,5 millionga. Shunaqa, ha. Omadlarni bersa, shunaqa. Sizdan ham olib ham kimdir shunaqa sotadi. Endi ularning ham tirikchiligi to'g'ri tushunamiz. Endi kattaroq razmer deganlarga bu 2,5 ga 3,5 razmerimiz. Nechta odam sig'adi? Bunga o'sha 15 ta 16 odam sig'averadi, xudo xolasa. Ha. Shunaqa, kattaroq deganlarga rask boshqa fasonlaridan ham bor. Shunaqa, oyog'i yong'oqli bo'ladi, dilali bo'ladi. Shunday. Zo'r chiqdi. Keyin beti necha bo'ladi aka? Xo'p, bularimiz misol uchun past tomoni 20 ga 42 likdan chiqqan. Misol, teva tomoni 14 ga 42 likdan chiqqan. Shunaqa. Dilali fason. Betlari gullarni ham o'zidan chiqargan. Shunday, xudo xolasa. Mana baquvvatligini ko'raverasizlar. Juda ham chiroyli ish, chekkalar qirralar yo'q. Ertaga bolalar atbatini urib oladigan bo'lsa ham shikast etmaydi. Taqdirlarni afzali shunda temir bo'ladigan bo'lsa, katta joyini kesib o'yib olish ehtimoli. Ha, endi shunaqa. Hammasini ham o'ziga yarasha nimasi bo'ladi. Xo'p, bunimizni 6,5 million so'm qilib beramiz. Xonadan tashqari. Ha, xonadan tashqari. Kimdir razmerini aytib zakaz qilishi mumkin, ha? Ha, xudo xolasa kelishtiramiz. Bu endi eng katta so'rimiz 3 ga 4 razmer. 3 ga 4 razmer, elita modellisi, o'sha dilali fason, pollari ham kalitli, mustahkamligi ham yaxshi, o'rtasida ham stoykasi bor. Yana qo'shimcha stoykadan qo'shimcha stoyka qo'yiladi. Yuk keladigan bo'lsa, shuni hisobga olingan. Shunaqa. Nechta pul chiqarib beramiz? Xo'p, bunimizni mana shu turishini oxirgi senasini 9 million qilib beraman. 3 ta xona bilan. 3 ta xona. Ha. Oxirgi senasi shunaqa. Xonalarimiz ham hisob kitob qiladigan bo'lsa, 400 mingdan 1 million 200 ming. Kerak emas deganlarga chiqarib tashaveramiz, farqi yo'q. Ha, shunday. Dastlabki shunda vodiy bo'ylab uygacha berib. Ha, vodiy bo'ylab. Qolgan yerlarga 500 ming qo'shiladi. 500 ming. Lekin qilib beriladi. Shunaqa, yaxshilab, agar videoda ko'rish shaygacha kim ko'rgan bo'lsa, yaxshilab e'tibor bersa, bunaqa so'rini 10 million, 12 milliondan ziyod aytayapti boshqalar. Hozir 7 million 800 mingga aytayapman xonadan tashqari, shunaqa. Buyum narsa.
darajasi, katta razmer, ko'p material ketgan. Shunaqa, ha. O'ziga yarasha mehnati bor. Xo'p, endi aka ishonch tomonlama pulni kelganda bersak bo'ladimi ko'rib deganlarga? Ha, kelishilaveradi aloqaga chiqsa. Xudo xolasa, ha, shunday. Xo'p, endi yana qaysi narsalarimiz ko'rsatib? Xo'p, so'rilarimiz bo'ldi. Yo'g'ini misol uchun assortiment serob aloqaga chiqsa bitiramiz ishlarini. Xo'p, bu yoqda endi divanlarimiz bor, yakkalik divanlarimiz. Ha, miyahki bor. Miyahki tomonlama ham qanaqa miyahki kerak deb aloqaga chiqsa, bir 10 xildan ortiq yumshoq mebelimiz bor. Ishlarini bitiramiz xudo xolasa. Bu hozir yarim chesterimiz. Ko'ryapsiz, joyimiz ozgina torligi uchun yoymadik. Misol, hop 230 ga 430 razmeri shu turishi 5,5 million chiqayotgan yarim chester originalidan xudo xolasa. Shunaqa. Ichida shunday. Xona alohida. Ha, 3,5 milliondan tortib ketaveradi u yog'i bor, ha, misol. Telegramdan yozsangiz, barcha turdagi so'rilar, yumshoq mebellar, yakkali devorlar rasmini tashlab beriladi. Joyni ko'ryapsiz, narsa ham ko'p, imkon qadar assortiment qilib qo'yilgan. Shunaqa, ha, shunday. Zo'r. Hop, bunimiz yog'och divan deymiz, 1 metrga 210. Machalkasi turlik. Misol, qattiqroqda yotaman deganlar uchun. Shunaqa, ha. Shunaqa, ha. Katta odamlarga ham juda olib berishyapti, zo'r narsa. Narxi ham arzon. 800 ming so'mdan ikkitasi 1 million 600 ming so'm vodiy ichi dastavkasi bor. Shunaqa. Qolgan yerlarga misol bularga ham shunaqa 500 ming plus minus qo'shilib qoladi. Jupiga. Shunday. Bu yoqda endi o'shani panda fasonimizni kattasidan so'rab turishdi. Zakaz asosida tayyorlab beramiz. Bu ham zakazga chiqib ketadi. Hop, razmeri 1.90 ga 2,5 metr joyga tushadi. Общий razmeri. Bu matrosli. Matrosi besprujinli, ortoped. Ichida prujina yo'q. 20 santimetrli o'zini maxsus matros bu. Misol shunday. Ha, zakasno. Bu ikki tomonlama foydalanaveradi bemalol. Eng yaxshi tomon qaranglar. Keyinchalik farzandli o'laydigan bo'lsalaring, qattiq tegmas. Shunaqa, ha. Avalni qilib qo'yilgan. Avalni qilib qo'yilgan. Zo'r. Hozir bu qayerga ketadi? O'zimizga zakazga tayyorlab berildi, xudo xolasa, ha. Zakaz qilsa, rangini har xil, qaysi rangdan deysa tayyorlab berilaveradi. Ular necha pulgacha chiqarib beriladi? 3 million 200 ming so'm chiqayapti. 3 million 200 ming. Matrasi bilan. Matrasi bilan. Shunaqa. Matrasi ham pul o'zi. Ha, matras qimmatroq matras hisobini olib qo'yishaveradi. Endi mana bularimizni kelsak, o'sha panda fason divanlarimiz. Mana tagi ochiladi, chamadoni bor. Bemalol qishga yozgi suv oshladi, terib qo'ysan ham bo'ladi. Ichi ham mana yaxshi materialdan chang bo'lmay turadi. Machalkasiga e'tibor berib qo'ysin. Ko'p joyda hozir buni narx-navosi misol 1 million 150 dan edi, 1 million 100 dan qilib beraman, mayli. Shunchalik misol kelganlaring uchun 1 million 100 dan 2 million 200 bir jupga, ha. Dastavkasi bor. Kimdirlar 2 sm, 3 sm machalka qo'yib ham sotyapti-da. Endi misol uchun hammaniki har xil, ha, misol uchun, ha. Yuqalasa arzonlashaveradi, lekin hisobini olib qo'ysin lekin. Shunday. Mexanizmlarda ham xudosi Molar ham laminat, ha. Temiridan, Temir. Tvaynoy material, baquvvat o'ga. Zo'r, necha pul qilib beramiz endi? Buni 1 million 100 ming so'm qilib yubordim, mana. 1 million 100 ming so'mdan. Ikkitasi 2 million 200 ming vodiy ichi dastavka bor. Dastavka. Ha, shunday. Rangini tanlashaveradi. Ha, assortiment serob tanlashaveradi rangini. Razmeri 90 ga 230 joy egallash. Yotadigan joyimiz 2 metr. Monosi tepa pasti moyishi, o'rtasi o'sha villur material bo'ladi. Endi aka, hozir qo'shni davlatda akalarimizga ham kargodan chiqarib beraveramiz. Yo, endi imkon qadar. Kelishgan. Ha, kelishgan holda. Shopillari bo'lsa. Shunaqa. Yo, chegaragacha olib bersangiz, o'zlari olib o'tib ham bor. Shunaqa. Mana shu so'ringizga endi ish qo'zib qoldi. Qirg'iziston, Tojikistondan olib ketaman desa yo'li bor. Ha, misol, ha, uni kelishamiz aloqaga chiqsa, xudo xolasa.